Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosidagi darslarni birgalikda davom ettiramiz. 2-dars. Bring olib kelmoq, keltirmoq degani back so'zi bilan qo'shilsa qaytarmoq ma'nosini beradi. Bring back qaytarmoq. Lost unutilgan. Memories xotiralar. Tarjimasi esa lost memories unutilgan xotiralarni to bring back ortga qaytarish. Qachonki fe'ldan oldin, ya'ni o'sha sharakatni bildiruvchi so'zlardan oldin to so'zi kelsa, siz buni tarjimada fe'lga ish qo'shish orqali amalga oshirasiz. Gapning boshida kelsa ish bilan tarjima qilinadi, ya'ni yo'qotilgan xotirani tiklash yoki yo'qotilgan xotirani ortga qaytarish deb tarjima qilamiz. Gapning o'rtasiga kelsa esa uchun deb tarjima qilinadi. Buni matndan kontekstlardan ko'rib ketaveramiz birgalikda, demak. Our bizning unconscious nofaol mind ong contain o'z ichiga olmoq many ko'p millions million degan million past o'tmish experience taassurot mana shu yergacha bitta tarjimasini ko'rib olamiz. Demak, gapning asosiy egasi mind ong so'zi. Ong so'ziga unconscious bog'langan. Endi unconscious mind birga kelyapti. Umumiy tarjimada nofaol ong. Our bizning. Endi qo'shaman. Our unconscious mind desam, bizning nofaol ongimiz. Bu yerda mind so'zi asosiy ot bo'lib kelyapti. Our unconscious degan so'zlar esa mindni aniqlashtirib kelyapti, ya'ni uning belgisini bildirayapti. Shunga ko'ra mind asosiy ot, our unconscious esa post modifikator hisoblanadi. Grammatika tilida aytsak, buni qoidasini quyidagicha holatda tushuntirib beramiz. Monitorga diqqat qiling. Xo'p, yozuvni o'chirib tashlaymiz. Pre-modifikator va post-modifikatorlar aslida nima, tilda qanday xususiyatga ega? Buni hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tamiz. Demak, shriftini o'zgartirib olaylik. Ingliz tilida ot so'z turkumi mavjud. Masalan, ekranda ko'rinib turgan book. Bu otning yakka o'zi. Biz mana shu otni kengaytirmoqchi bo'lsak, qay tariqa kengaytiramiz? O'zidan oldin yoki o'zidan keyin so'z qo'yish orqali. Agar biz otdan oldim ko'rsatkichlarni, olmoqchilarni, sifatlarni keltirsak, unda ular pre-modifikatorlar bo'ladi. Masalan, a book. Bunda book ot, a so'zi pre-modifikator. Buni yana kengaytiramiz sifat bilan. A big book. Bunda a artikl ko'rsatkich, big sifat, book ot, lekin a big so'zi ikkalasi bookning premodifikator, ya'ni premodifikator nima degani bookni izohlab kelayotgan so'z. Endi buni yana olmosh bilan qo'yaman. My interesting deylik. Interesting desak sig'mas ekan. Boring book. Mening zerikarli kitobim. Bu yerda my aniqlovchi olmosh asli vazifasi ko'rsatkichlarga kirib ketadi. Boring sifat zerikarli degani book esa ot. My boring book mening zerikarli kitobim. Mana shu holatda my boring premodifikator bo'lib, asosiy otni izohlash uchun xizmat qilyapti. Va bu asosiy otni bilish muhim, chunki gapdagi fe'l unga ko'ra tanlanadi. Endi kontekstga diqqat qilamiz. Kontekstda contain so'zi kelgan, e'tibor bering, contain s solyapti. Ya'ni o'sha fe'lning birlikka aylantirilish qo'shimchasi s qo'shimchasini olyapti. Nega s qo'shimchasini oldi? Chunki mind birlikda. Mind birlikda contains birlikda.
Shunga ko'ra endi tarjimani beramiz va tarjima zamoniga e'tibor bering. Fe'lning zamoni hozirgi zamon shaklida turibdi. Chunki faqat hozirgi zamondagi fe'llargina s ola oladi. Shunga ko'ra zamon hozirgi zamon desak, tarjimasini aytadigan so'zimiz umumiy ma'noda ishlatilishi kerak. Bizning ong nofaol ongimiz o'z ichiga oladi va bu oladi deb aytishimizda davomiylik bilinib turishligi kerak. Mana shu yergacha bitta yaktil tarjima tamom, yaxlit tarjima. Undan uyog'ini esa endilikda ko'ramiz. Yodingizda tursin, mana bu kontent sharakatni bildiruvchi so'zdan keyin kelganlari har doim ni qo'shimchasini olib tarjima qilinadi. Many ko'p, millions of degani millionlab. Past o'tmish, experience taassurot. Endi mana bu yerda experience biz bilgan asosiy ot. Tagi chizib olamiz. Many millions of past deganlar esa experience izohlash uchun kelyapti va bular premodifikator vazifasini bajaradi. Demak, experience taassurot qanday taassurotlar? Past experience o'tmish taassurotlari. Many millions of millionlab o'tmish taassurotlari. Mana endi tarjimani e'tibor qiling, mana bu yerda. Many dan experiencegacha bitta bo'lak hisoblanadi. Demak, millionlab o'tmish taassurotlari ni contents o'z ichiga oladi. Bizning nofaol ongimiz. Endi asosiy tahliliga o'tsangiz, mindgacha bo'lgan qism ega, contain fe'l, meridan experiencegacha bo'lgan so'z esa to'ldiruvchi bo'ladi, chunki fe'ldan keyin. O'zi gap 3 ta bo'lakdan tashkil topyapti. Ega, fe'l to'ldiruvchi, ya'ni ish harakatni bajaruvchi shaxs yoki predmet gapning avvalida, uning ish harakatini ma'lumligi o'sha shaxs yoki narsadan keyin va nimani o'z ichiga olishi undan keyin joylashmoqda tartibot bo'yicha. Ha, ichki tartibotga ko'ra otdan oldin har doim unga tegishli bo'lgan so'zlarni joylashtirib kelasiz. Tamom. Umumiy tarjimasiga kelsak esa, bizning nofaol miyamiz shu bilan orqaga ketamiz. Eksperiensiyacha bo'lgan qism bitta edi-ku, ko'plab, millionlab o'tmish taassurotlarini o'z ichiga oladi deb tarjima qilasiz. Virgul qo'yildi, gap tugadi. Mana bu yerda z degan so'z bor. Z ta ma'nosi o'zidan keyin kelgan so'zni izohlash, ya'ni experience'ga izoh berish. Lekin bu yerda virgul turibdi va bu virgul boshqa bir gapni oraga kiritib ketyapti. So far as shu vaqtga qadar our bizning conscious ongli mind miya now bilad bilmoq. Our conscious mind degani bizning faol miyamiz nows biladi. So far as shu vaqtga qadar biladi. Nimani biladi? Mana bu yerda z turganda e'tibor qiling. Z turganda nimani biladi? Are lost forever. Lost yo'qotilgan forever umrbodga. Many millions of past experience that are lost forever degan gap hosil bo'ladi endi. Millionlab o'tmish taassurotlari adiga unutilgan ekanligini bizning ongli miyamiz biladi. Endi umumiy yaxlit tarjimasiga e'tibor bering. Bizning nofaol miyamiz millionlab o'tmish taassurotlarni o'z ichiga olgan va bu o'tmish taassurotlarni bizning ongimiz abadiyga unutilganligini biladi. Mana bu yerda nega are ishlatildi desangiz, chunki buni ta'siri mana bu mind, nows, conscious degan so'zlarga qarab bo'lmayapti. Aksincha mana bu experience so'ziga qarab bo'lyapti. Ya'ni taassurotga taalluqli bo'lyapti. Chunki z dan keyingi keladigan mana bu are kabi so'zlarning birlik yoki ko'plik shakliga o'zidan oldingi otga bog'liq. Otlar esa e'tibor bersangiz, million bor, experience bor, qaysi biriga qarab tanlayman desangiz, asosiy otga qarab tanlaysiz. Premodifikator bilan postmodifikatorni farqiga borish mana shuning uchun ham muhimdir. Chunki gapdagi fe'lning tanlanilishi har doim otga muvofiq bo'ladi. Bu yerda gapda asosan ikkita ot kelyapti. Mind bor, experience bor bo'ldi. Mindga qarab contain oldim, contains oldim, experience ko'pligiga qarab are oldim, tamom. Boshqa narsa muhim rol o'ynamaydi. Va bu yerda conscious mind degani bor, mind birlikda nows bo'ladi. Ikkinchi qismga o'tamiz.
İkinci kısımga e'tibor bersak, ikinci gapga e'tibor beramiz. Demak, means of degani o'zi bitta birikma, ning vositasi degani by orqali ma'nosini beradi. Several bir qancha, devices qurilmalar. Yodda tursin, severaldan keyin har doim ko'plik ot keladi. Ya'ni sanaladigan ko'plik ot. Oxiriga s qo'shib qo'ysangiz bo'ldi. Faqat o'sha ot qo'shiladigan bo'lsin. Ya'ni 1 2 3 deb sanalayotgan bo'lsa to'g'ri keladi. Demak, several devices bir qancha qurilmalar. By means of several devices bir qancha qurilmalarning vositasida. Virgul. We now know how to bring back lost memories. We best now hozir know bilamiz how qanday biz hozir bilamiz nimani bilamiz how to bring back qanday ortga qaytarishni lost memories unutilgan xotiralarni bir qancha qurilmalar vositasida biz hozir Yekunda unutilgan xotirani ortga qaytarish, qanday ortga qaytarishni bilamiz. Yodda tursin, how dan keyin fe'lning shakli hamisha to fe'l bir shaklida keladi, to bring. One bir method. Bir metod is. Bir metod borki, u free association. People assotsiatsiya. Ya'ni assotsiatsiya adashmasam bog'liqlikmidi, bir-biriga aloqadorlik, bog'lanishlik. Xullasi assotsiatsiya deb tarjima qilamiz. Menimcha ham erkin assotsiatsiya, ya'ni erkin biriku degani bir metod bu erkin biriku bo'lib, used ishlatiladi by psychiatrists. Psychiatrist degani psixiatr, ya'ni ruhshunos. Ruhshunoslar tomonidan, psixiatrlar tomonidan ishlatiladigan erkin biriku metodikasidir. If agar a patient bemor lead ijozat bermoq, patient birlik leads birlik agar bemor ijozat bersa yoki imkon bersa, his nega his keldi? Chunki patient ga ishora o'zining conscious mind faol miyasiga imkon bersa, nima uchun imkon bersa? Wonder tentirab yurishiga imkon bersa, at will o'zi xohlaganicha. Agar bemor o'zining miyasiga o'zi xohlaganicha tentirab yurishiga, ya'ni xayolan xayol surib yurishiga imkon bersa, it bu narsa, ya'ni nima? Kishining o'zini xotiralarini erkin qo'yishi, ya'ni o'sha ma'no berilyapti. It u can give beradi. Nimani beradi? Him unga beradi. Clues bu hozir kengisini qilaydi. To forgotten things. Ha, bu yerda clues yo'nalishmi, yorliqmi, nima darajada hozir so'z kelmayapti. O'zbekchada so'z kelmayapti. Forgotten degan unutilgan things narsalar. Unutilgan narsalarni eslash. Unutilgan narsalarga yo'nalish, yorliq. Xo'p. Aytaman hozir. If agar skillfully, mahoratli, mahorat bilan persuaded, ishontirilsa by the doctor, shifokor tomonidan mahoratli ravishda ishontirilsa, unutilgan narsalarini unga beradi. Ya'ni unutilgan xotiralarni ma'lum bir qismini unga beradi. Mana bu yerda persuaded fe'l shakli keladi, chunki by sabab bo'lyapti. Yuqorida ham by sabab bo'lganligidan used ishlatildi. Will bring up whole networks. Bring up degani shakllantirmoq, voyaga yetkazmoq, shakllantirmoq bo'lyapti. Whole networks butun networks tizimni shakllantiradi. Ya'ni nima shakllantiradi?
Agarki shifokorlar tomonidan mahorat bilan ishontirilsa, unutilgan narsalarni unga berilishini va aql unutilgan xotirani tiklanishini butun bir tizimini beradi. Networks of lost ideas unutilgan g'oyalarning tizimini, butun bir tizimini shakllantiradi. And forgotten terrors va unutilgan dahshatlar, qo'rquvlarni yuzaga keltirib beradi. Agarki shifokorlar tomonidan mahorat bilan ishontirilsa. There are bar certain drugs. Ma'lum bir drugs dorilar. Which can, ya'ni qanday dorilar also help. Yordam beradigan dorilar bor. Nimada? In this process, bu jarayonda, ya'ni qaysi jarayon? Unutilgan xotirani tiklash jarayonida. Hypnotism. Gypnose to gypnose ham can be bo'lishi mumkin of tremendous value. Benihoya qiymatli bo'lishligi mumkin. Nimada? In exploring, tadqiq etishda. Nimani? A patient's unconscious. Bemorning nofaol ongini tadqiq etishda benihoya qiymatli bo'lishligi mumkin. Matn mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Odatga ko'ra ikkita yo uchta gapni, bitta yo ikkita gapni grammatik tahlilini qila beramiz. Qolganlarini esa so'z orqali tarjima qilishni ketma-ketlikda ko'rsatib beramiz. Mana shu bizning uslubimiz. Qolgan masalalarga aralashmaymiz. Videoni, video mana shu yerda, video dars mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Undan keyin qiladigan ishingiz, matnda to'liq o'rganib chiqqan bo'lsangiz, Telegramga kirasiz. Telegramda Alobat akademiyasining ingliz tili uchun mo'ljallangan kanali bor bo'lib, u yerda har bitta matn dars tugagandan keyin testlar, topshiriqlar berib boriladi. Xo'p, Alobat akademiyasi ingliz tili deb yozing. Qidiruvda chiqadi shubhasiz va kanalga o'tganingizdan keyin u yerdagi test topshiriqlarini bot orqali tekshirtirib olishingiz mumkin. Mana ekranda ko'rinib turgandek. Xo'p. Boshqasiga kirib ketib qoldi. Testlar topshiriqlari berib borilgan. Bu narsa matnni yanada yaxshi o'zlashtirishingiz imkoni beradi va testlar albatta bot orqali tekshirib beriladi. So'rasangiz, tahlili ham, izohi ham tashlab berilishi mumkin. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va kanal yonidagi obuna bo'lish tugmachasini bosishlikni va yoqtirish tugmasini bosishni unutmang, chunki YouTube algoritmlariga muvofiq bu keng auditoriyani jalb qilishga vasila bo'lishligi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr. Bizdan qandaydir ayb yoki kamchilik o'tgan bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Kamchiliklarni albatta bartaraf etishlikka harakat qilamiz. Talaffuzga bog'liq xatolarimiz borligini bilamiz. Ingliz tilida shuning harakat qilsak ham aksent yo'qolmayapti. Bilmadik, boshqa tillarning ta'siridami? Kamchiligimiz mana shu joyda.